Qaram prezidentimiz xohlayotgan mana shu tibbiyotimizni birlamchi bo'g'iniga juda katta e'tiborroq qaratishimiz kerak. Hamma masala birlamchi bo'g'in. Agar birlamchi bo'g'in qudratli bo'lsa, ishoning ikkilamchi keyingi bosqichlarda öz-özidan nagruzka keskin kamayadi, yuklama kamayadi. Va kasalliklarni erta oldini olamiz. Oldimizda juda katta marralar olingan. Mana shu sog'lom millat, mana shu jonajon xalqimizning milliy genofondini mustahkamlash har yili tug'ilayotgan